Tohir aka, anu aytganim bor, o'shani shunaqa man aytgan narxda qo'yaylik. Bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi dedim man senga. Siz har doim to'g'ri kelmaydi deysiz. Xitoydan kirib kelishini bilaman, качество si ham zo'rligini bilaman. O'zi 150 000 ga yaxshi ketyapti, lekin o'sha man aytgan narxda qo'yib bering. Bo'lmaydi dedim man senga. Necha marta aytasan senga? Yaxshi sifatli narsani. Ha, bo'pti, kelishdik. O'rtoqlar, kelishib oldim, hozir ko'rdinglar Tohir aka bilan. O'sha uchun hozir man sizlarga zo'r скидка qilib beraman. Xitoydan yangi kirib kelgan, oyog'imda ko'rsatib boring, 150 000 ga zo'r sotilib turgan обувь imiz bor, yangi новинка da bu расцветка si. Mana bu ranglarni bitta ko'rsatib boring. 150 000 sotilib turdi. Hozir o'zinglar ham eshitdinglar, zo'rg'a ko'ndirdim, urishdim, talashdim, 99 000 ga скидка qildirib yubordim. Tez olinglar, bu video o'chib ketmasdan turib, o'rtoqlar, chunki man anaqa kelishib qildim o'zi 99 000 ga. Ну, sizlar uchun yana 99 000 tushirib berdimda. 150 000 bo'lmaydi narx, 99 000. Kimdir 150 000 desa, yo'q, Aziz opam 99 000 qilib bergan deysizlar. Kelinglar, endi sizlar bilan birgalikda variantlarni ko'rib yuboramiz. Mana buni asalligini qaranglar, каблук ini qaranglar, vau, бежевый si ham ничего, qizlar. Endi mana bu rangini qaranglar, hamma rangidan bor, трендовый rang bo'lgan бордовый sini qaranglar, asalligini, oqi ham va qip qizili ham bor. Bu yerda коричневый ranglaridan bor. И bu yerda расцветка si ikki xil расцветка da kirgan. Mana modelini ko'rasizlar, ikki xil modelda, то есть olti xil расцветка da kirgan. Mana bunaqa ranglari, каблук lari ham вообще необычный chiqqan buni. Va orqalarida ham mana shunaqa прозрачный, oyoqda ham прям zo'r turadigan oyoq kiyimlarimiz aynan sizlar uchun 99 000 so'm. 99 000 ga tushirish uchun, bildinglar, man urishdim, talashdim, xullas, sizlar uchun 99 000 qilib berdim. Tezda kelib olib ketishlik joyi, 36 dan 40 gacha размер lari mavjud. Xohlasanglar 12 viloyatga доставка ham qilib beramiz. Oyog'imda qaranglar, qanaqa asal turdi.